Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga dunyodagi eng badavlat xonanda Rihanna haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Robin Rihanna Fenty 1988-yil 20-fevralda Barbadosda dunyoga kelgan. 14 yoshida xonandaning ota-onasi ajrashgan. Bolaligidagi turli qiyinchiliklar bois 15 yoshgacha kuchli bosh og'rig'i bezovta qilganidan ayrim shifokorlar unda onkologik kasallik ehtimoli bor deb o'ylashgan. Billboard chartda birinchilardan bo'lgan eng yosh qo'shiqchi, ayni damda hamkasblari orasida eng badavlat hisoblanadi. 2019-yildagi daromadi $600 million tashkil qiladi. Robin yoshligidan musiqaga qiziqqan, maktab davrida kichik musiqiy guruh tuzgan va o'tkaziladigan musiqiy tanlov festivallarida muntazam ravishda ishtirok etgan. 2005-yilda Rihanna tomonidan kuylangan debyut Ponder Replay qo'shig'i taqdim etilishi bilan hit bo'ldi. 2005-yilning yozida tinglovchilarga taqdim qilingan ilk Music of the Sun albomi 500,000 nusxada sotildi va dunyodagi eng zo'r 10 talikka kirdi. Rihannaning shaxsiy hayoti boshqa mashhurlarniki kabi hamisha paparatsiy nishonida. U avvalroq reper Puff Daddy bilan, keyinroq esa Chris Daddy, shuningdek saudiyalik milliarder Hassan Jamil bilan munosabatda bo'lgan. 2018-yilda esa juftlik ajrashgan. Shu yili Rihanna Britaniyaga ko'chib kelgan va ayni damda o'zini karyeraga bag'ishlagan. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.